Aziz tomoshabin, ushbu video 4 qismdan iborat. Qolganlari tayyorlanish jarayonida. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, keyingi qismlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. 1942-yil oxirlarida nemis bo'linmasi Stalingrad shahrida qurshovga olingan edi. Qurshovda qolganlarga yordam berish maqsadida sovet jangchilariga avval havodan, so'ngra yerdan hujumlar uyushtirishni reja qildilar. Lekin 1943-yilning boshida dushman bu rejasidan voz kechishga majbur bo'ldi. Ya'ni qurshovda qolgan qo'shinni ozod qilish bekor qilindi. Shunday bo'lsa-da, qurshovda qolgan nemis bo'linmalariga oxirgi nafasi qolguncha jon jahdlari bilan kurashish buyurildi. Qizil armiyaning hujumi dushmanning Kavkaz qo'shinini kesib qo'yish xavfi kattalashganidan janub regiondagi nemis bo'linmalar chekinishni tezlashtirdilar. Qizil armiya eng muhim ahamiyatni front shimolidagi ularga qarshi turgan Italiya va Vengriya bo'linmalariga qaratdi. Ularni qurol-yaroqlari nemis jangchilariday emas va qishki sharoitda jang qilish mahoratlari ham kamligi sababidan chekinishga majbur bo'ldilar. Oqibatda sovet armiyasi ularni ustidan g'alaba qozonib, dushman front chizig'ida bo'shliq hosil qildi. Shimolroqda ham nemis jangchilari chekinishga majbur bo'ldilar, lekin chekinish barobarida jang salohiyatlarini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldilar. Shu vaqtda nemislar qo'shinini bir qismini Kavkazdan olib chiqdilar. Qolgan bo'linmalari Qora dengizdagi ko'priklarida yozda hujum uyushtirishga qulay bo'lishi uchun o'sha yerda mudofaa o'rnatdilar. Yanvar oyida ikkala tarafni ham e'tibori janubiy sektorga qaratilgan edi. Nemis armiyasining zaxirasi kamligi sababidan sovet armiyasi 2 marta g'alaba qozondi. Leningrad bilan aloqalarini tikladi va front markazidagi Veliki Lukdagi temir yo'lni qo'lga kiritdi. Janubda dushman qo'shinining ahvoli yomonlashib borardi. Stalingraddagi nemis qo'shini taslim bo'ldi va anchagina sovet askarlari bo'shadi. Ukraina tomon harakatlanayotgan sovet armiyasi katta quvvatga ega emasdi. Nemis fronti haddan ziyod cho'zilib ketgani uchun oldinga siljib borardilar. Sovet armiyasi bu imkoniyatdan foydalanmoqchi bo'lib, janubdagi dushman qo'shinini asosidan ajratib qo'yishni maqsad qildilar. Nemislar Kavkazdan qaytgan qo'shinlari bilan qurshovda qolmaslik uchun urinishni boshladi va shu barobarida asosiy qo'shinni yaqinlashtirishga urindilar. Sovet jangchilari qurshovni amalga oshirish maqsadida yana ham g'arblashdi, lekin bu mudofiyani cho'zilib ketishiga sabab bo'ldi. Nemislar ikki tomondan hujum qilib, ilg'or bo'linmalarni nobud qildilar. Sovet qo'shinini bu qismlarini qaytarib bo'lgach, nemislar shimol va janubdan sovet armiyasini qurshab olishni reja qildilar. Reja bo'yicha birinchi qadamda shimoldan hujum qilish uchun kuchlar jamlandi. Ikkinchi qadamda esa janubda hujumlar amalga oshirilib, Xarkov qo'lga kiritildi. Shimoldagi bo'linmalarni kuchli hujum uyushtirishga quvvatlari yetmadi, lekin sovet qo'shinini hujumdan to'xtatib qolishga muvaffaq bo'ldilar. Hujum kutilgan natija bermasligini bilgach, o'sha yerda kuchli mudofaa o'rnatishga qaror qildilar. Janubda nemislar hamma zaxiralarini sarflab bo'ldilar. Sovet qo'shini imkoniyatdan foydalanib, ulkan hujumlarni shimol va markazdan amalga oshirishni reja qildilar. Nemislar bu rejadan xabar topib, kuchsiz mudofaa chiziqlaridan bo'linmalarini olib ketdilar. Sovet armiyasining hujumi kutilgan natija bermadi. Dushmanning yangi mudofiyasiga uchragach, bir muddat harbiy harakatlar to'xtatildi. Qish faslidagi shiddatli janglarda nemislar barcha rejalarini, zaxiralarini, mahoratlarini ishlatib bo'ldilar. Sovet ittifoqining neft manbalari va harbiy zaxiralarini qo'lga kiritishga kuchlari qolmagandi. Endi bu yog'iga ularda yangi reja, mudofaa chizig'ini mahkam tutgan holda hujumga o'tgan sovet qo'shiniga qattiq zarbalar berishi kerak edi. Bundan maqsad sovet qo'shinining barcha zaxiralarini kamayishi ko'zda tutilgan edi va so'ngra hujumga o'tishi kerak edi. O'z navbatida Sovet Ittifoqi ham yangi rejalar tuzardi. Rejaga ko'ra ekonomik nuqtai nazardan hayotiy muhim bo'lgan Sovet Ittifoqining g'arbiy hududlarini qaytarib olishi kerak edi va bundan yengilmas strategik holatni tiklash ko'zda tutilgan edi. Shuningdek, bu safar Qizil armiya katta yo'qotishlardan aylanib o'tishni maqsad qildi. Nemislar hujumdan oldin zirhli tanklarini mudofaa chiziqlariga taxladilar. Sovet armiyasi birdaniga markaziy va janubiy frontda katta qo'shin to'pladi.
Nemis armiyasi reja bo'yicha ikkita hujum uyushtirib, mudofaa chizig'ini qisqartirishi kerak edi. Kurskidagi sovet jangchilarini qurshab olish ko'p narsani va'da qiladigandek ko'rinardi. Kerakli quvvatni yig'ishlari uchun nemislarga 3 oy kerak bo'ldi. Hujumda nemislar Qizil armiyaning mudofaasini yorishga muvaffaq bo'ldilar, lekin to'xtatib qolindilar. Qizil armiya nemis qo'shinining eng kuchli tanklarini qisgach, o'z yurishlarini boshladi. Reja bo'yicha hujumni shimol va markazdan amalga oshirishi kerak edi. Ya'ni Qizil armiyaning hujumlari xuddi shu samtda amalga oshishi ko'zlangan edi. Birinchi navbatda Sovet armiyasi Kurskiyning shimolida mudofaada turgan bo'linmalarga hujum qildi. Dushman hujumni to'xtatib qololmasligini bilgach, qurshovda qolmaslik uchun zudlik bilan chekindilar. Shu vaqtda Sovet armiyasi janubda ham o'z yurishlarini boshladi. Bu yerda nemislar tezda guruhlarga bo'linib, hujumni to'xtatib qolishga muvaffaq bo'ldilar. Shu vaqtda Kurskiy shahrini janubidagi Sovet armiyasi tayyorgarliklarini tugatib, Xarkov tomon hujumga o'tdi. Nemislar shaharga iloji boricha askar ko'paytirganlari bilan hujumni qaytara olmadilar, lekin ular Qizil armiyaning hujumini sekinlata oldilar. Shimolda vaziyatni nemislar qo'lga olgandi. Qizil armiya Smolensk tomonga qarab, nemis mudofaasini yorib o'ta olmadi. Shu vaqtda markaziy nemis armiyasi orqaga qaytib, yangi baquvvat mudofaa o'rnatdi. Endi reja bo'yicha Qizil armiyaning har qanday hujumini qaytara olardi. Qora dengiz yaqinidagi barqarorlashgan Sovet qo'shini hujum uyushtirib, dushmanning mudofaasini yorib o'tdi. Oqibatda nemislarni chekinishga majbur qildilar. Bundan tashqari, Kurskiyning g'arbidagi Sovet qo'shini nemis qo'shinining mudofaasini yorib o'tdi. Nemislar yangi hujumga qarshilik qila olmadilar. Nemislar mudofaani oldingi holicha ushlab turish uchun askarlari yetmasligini tushundilar va mudofaaga yanayam qulayroq bo'lishi uchun Pantera Votan tomon chekinishni reja qildilar. Shu vaqtda markaziy Sovet jangchilarini Smolensk tomonga qaratilgan hujumida nemislar tezda chekinishga majbur bo'ldilar. Nemislar mudofaa uchun juda qulay hududga kelganlarida Sovet jangchilari dushman frontining nisbatan yupqa joylariga e'tibor qarata boshladi. Sovet ittifoqi G'arbiy Ukraina hududlarini qaytarib olishni va nazoratini o'ziga eng muhim maqsad deb bildi. Lekin biz avvaliga frontni markaziy qismiga qarasak, bu yerda Qizil armiya nemislardan oldinroq Dnepr daryosini kechib o'tib, g'arbiy sohilda ko'prik yasashga muvaffaq bo'ldilar. Qizil armiya bir vaqtni o'zida ikki tomonlama, ya'ni ko'prik va shimol tomondan hujum uyushtirib, dushman markaziy qo'shinini qurshab olmoqchi bo'ldi. Shu vaqtda asosiy qo'shin dushman asosiy qo'shinini shu pozitsiyada ushlab turishi kerak edi. Oktyabr oyida Sovet qo'shinining bir qismi barqaror bo'layotgan bir vaqtda Dnepr ko'prigida urushlar avj olardi. Boshqa qismlar esa shimoldan hujumni boshlashdi. Janub frontiga katta ahamiyat qaratgan holda Qizil armiya Ukrainaga qarama-qarshi Dnepr daryosi sohillariga kelib joylashdi. Og'ir qirollarni daryodan o'tkazgan holda bir necha bor hujumlar uyushtirdilar. Birinchisi janubroqda amalga oshdi. Nemislar bu hujumni qaytarib qoldilar. Keyin jangchilar dushman mudofaasini yorib o'tib, Qrim bilan aloqalarni uzib qo'ydilar. Qizil armiya yana bir hujumni Kiyevda amalga oshirdi, lekin nemislar qarshi turgan holatda Sovet armiyasini to'xtatib qoldilar. Nemislarning mustahkam mudofaasini yorish maqsadida Qizil armiya yanada pishiqroq reja tuzdi. Sekinlik va ishonch bilan oldinga yurardi. Shu barobarida katta hujum qilish uchun kerakli joylarga askar to'plardi. Markazda Qizil armiya hujum uchun katta quvvat to'pladi. Bu ularga nemislarni kuchliroq qisishga imkon berdi. Shimolda Sovet qo'shinining soni nemislardan ko'p bo'lsa-da qiyinchilik bilan dushman mudofaasini yorib o'tdi. Nemislar keyinroq qayta hujumga o'tib, Qizil armiyani ilg'or bo'linmalarini qurshab olish uchun qanotlarda qoldilar. So'ngra Sovet armiyasi janubda asosiy hujumni boshladi. Ular dushman mudofaasini yorib o'tdilar, lekin dushmanning qattiq qarshilik qilgani bois ko'zlangan maqsadga erisha olmadilar. Nemis armiyasi katta talofatdan qochib, ilg'or qo'shinlarini ortga qaytarib, front bo'ylab to'liq mudofaa chizig'ini o'rnatdi. Albatta, bu ikkala tarafga ham juda ko'p yo'qotishlarga tushdi. 1943-yilning oxirida Qizil armiya qish faslidagi hujumga tayyor edi. Ularni oldida front bo'ylab to'liq masshtablik hujum turardi.
Nemislar Ukrainaning Dneprda turgan Qizil armiyadan hujum kutib turganda, bu Sovet armiyasiga Kiyevdan hujum qilishiga imkoniyat tug'dirdi. Qizil armiya qilgan hujumini dushman mashaqqat bilan to'xtatib qolishga erishdi. Dnepr daryosi sohili bo'ylab mudofiyada chizilgan dushman qo'shini xavf yaqinlashsa ham qayta hujum qilishni reja qilib chekinmadi. Qizil armiya bu fursatdan foydalanib, ikki tomondan qisib kelib qurshab oldi. Nemislar bo'linmani bir qismini ozod qilishga erishdilar, lekin ularni og'ir qurollari Sovet jangchilari qo'lida qoldi. Nemislar qurshovga qolgan bo'linmalarini qutqarishga ahamiyat qilib turganlarida Sovet jangchilari qanotdan hujumga o'tdilar. Ular nemis asosiy qo'shinidan janubiy bo'linmalarini kesib qo'yishga harakat qildilar. Shu vaqtda Sovet markaziy qo'shini nemis qo'shinini qurshab olishga urinardi. Shimoldan nemislar Sovet ilg'or jangchilarini kesib qo'yishga kuchlari yetmasligini bilib, chekinishga majbur bo'ldilar. Endi Qizil armiya Vitebsk shahrini kesishga urinib ko'rdilar, lekin bo'lmadi. Qizil armiyaning asosiy quvvati janubda joylashtirilgandi. Shu sababdan markazdagi qo'shinlar rejani to'liq amalga oshira olmadilar. Hujumlar natijasida katta yo'qotishlar evaziga kam hududlarni ishg'ol qildilar va maqsadlariga yeta olmadilar. Yoz faslida shimoliy sektorda boshqa sektorlarga nisbatan bosim kam bo'ldi. Shuning uchun ham nemislar qo'shinining yarmidan kamroq qismini boshqa sektorlarga yubordilar. Shimoliy bo'linmalar quvvati oldingidan susaydi, lekin reja bo'yicha ortga chekinmasdan oldinlab kelgan holatini saqlab turardi. Qish faslidagi hujumlar boshlanishi bilan Qizil armiya nemislarni qurshab olishga urindi. Nemislar hujumdan qochib, yangi pozitsiyalardan qarshilik ko'rsatishni boshlashdi. Oxirgacha qarshilik qilishga quvvatlari yetmagach, Panteradagi mudofaa chizig'iga qaytishga buyruq oldilar. Ikkala taraf ham yangi mudofaa chizig'iga kelib yaxshilab joylashdi. Qish fasli oxirigacha Qizil armiya atigi bir necha mayda hujumlar uyushtirdi. Sovet ittifoqi janubda o'z rejasini to'liq amalga oshirishni maqsad qildi. O'tgan yarim yillikda sekin-sekin va ishonch bilan harakatlanib, Dnepr soqiligacha dushmanni surib keldi. Mart oyining boshigacha harakatlar nihoyalandi. Shu vaqtda janubiy nemis bo'linmalari Sovet jangchilari tomonidan ochiq tekislik hududidan qisilgandilar. Ular mudofiyaga o'tmasdan shu zaif holatda turardilar. Sovet armiyasi barcha janubiy bo'linmalarni Karpat tog'lari va Qora dengiz tomon surib borib, dushman qo'shinini torimor qilmoqchi bo'ldi. Nemis qo'shini Sovet tankli qo'shiniga qarshi tura olmadi va front liniyasidagi barcha bo'linmalar chekindi. Qora dengiz sohilidagi bo'linmalar ozroq chekindilar, lekin g'arbda Qizil armiya bir necha nemis bo'linmalarini qurshab olib mag'lub etdi. Sovet qo'shini nemis bo'linmalarini janubga chekinadi deb o'ylab xato qilgandi. Ayni shu xato nemis bo'linmalarini ko'proq qismini olib ketishiga imkoniyat berdi. Keyingi hujumda Sovet jangchilari Sevastopolni to'liq nazorat ostiga oldilar. Sovet ittifoqi ekonomik hayotiy muhim bo'lgan hududlarga va Germaniya ustidan g'alaba qozonishga kerak bo'ladigan barcha zaxiralarga ega bo'ldi. Lekin front chizig'i Berlindan ko'ra Moskvaga yaqinroq edi. Germaniya xuddi shu vaqtda yangi muammo bilan to'qnashdi. Sovet ittifoqchilari g'arbda, ya'ni Italiyada o'z qo'shinlarini tushirdilar. Fransiyada ham tushirish jarayonlari amalga oshirildi va nihoyat Berlin sari poyga boshlandi.